Шахарны бедарвоза білген, көңгіл хушлик үчін пайтақт көчелерді дриф қылген Cobalt хайдаучысы мана бұ шақс қысобланады. Ташкент юллардагі хурмачақлықларыны тасфірге олдырып, іштимай тармақларге жойлап, интернет юлдізі болышке интілген инсанны кім деп аташ мүмкін. Этибордан четті қолгелігі үчін, омма этиборны өзіге қаратышке интіліш дейі бақоласак, мұболаға болмайды назарымызда. Ман Жамолов Исмоил, 21 январ 2020 жыл. Davlat raqami 01Z679RA Cobalt o'zimga tegishli avtomobilimda Amir Temur xiyobonida taxminan soat 23:00 da drift qildim. Bu ishni sizlar qilishingizni yoshlarga maslahat bermayman. Shu kadrlar olinib ommaga tarqab ketibdi. Qilgan ishimdan pushaymonman. Ming bor uzr. Bosh qaytarilmaydi. Bu erkatoy haydovchi ushbu tutruqsiz harakatlari bilan cheklanib qolmasdan 21 yanvar kuni o'zi kabi internet yulduzi bo'lishga intilgan og'aynisi bilan poyga uyushtiryapti. Ikki qo'shtirnoq ichidagi qahramonlar Captiva hamda Malibu rusumli avtomashinalarning kuchini o'lchashmoqchi bo'lishdi go'yo. Kim ikkinchi yil tug'ilganman? Toshkent shahar Sergeli tumanida yashayman. Qiziqdik. Instagram orqali videolarni ko'rib, video olmoqchi bo'ldik. Bu poygadan maqsad Captiva va Malibu'ni kuchli qaysi biri kuchliligini bir qiziqib poyga o'ynab ko'rdik. Xato ish qilgan ekanmiz. Transport vositalari dadamga tegishli bo'lgan. Haydovchilik guvohnomasini o'sha payt hali olmagan edim, chunki o'sha payti 17 yoshda edim. Hozirgi vaqtda ham haydovchilik guvohnomam yo'q, hali olmaganman. Og'ayni ham Captiva rusumli avtotransport vositasi otasiga tegishli bo'lgan. Uch siyomka og'aynim qilgan ekan, o'zi bilmagan edik. Keyin og'aynim Instagramga qo'yib yuboribdi. 2020 yil 7 yanvarda o'zimga tegishli Captiva rusumli 01R301ZA tanishim Umidni Malibu'sida poyga o'ynadi. Bu qilgan ishimdan pushaymondaman. Shu yoshlarga unaqa ish qilishinglarni maslahat bermayman. Bu ikki shaxsning xurmachaqiliqlari aks etgan videotasvirlar yurtimizda koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish ishlari izchillik bilan olib borilayotgan sinovli kunlarda ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirildi. Ikkovlonning poygalari-yu erkatoyning driflari ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilarining keskin e'tirozlariga sabab bo'ldi. Ularga nisbatan qonuniy choralar ko'rilganini xalqqa yetkazish haqidagi fikrlar bayon qilindi. Aytish mumkinki, video lavhalar ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilgan kunda yo'q. Ichki ishlar vazirligi, yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi, yo'l harakati doirasidagi qonunbuzarliklar bilan kurashish bo'linmasi xodimlari tomonidan avtotransport vositalari va haydovchilar shaxsiga aniqlik kiritilib, ular bosh boshqarmaga olib kelindi. Ayni paytda poyga va drift tomoshalari amalga oshirilgan avtotransport vositalari jarima maydonlaridan joy oldi va avtomobil boshqaruvidagi shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks tegishli moddalarga asosan ma'muriy choralar ko'rildi. IIB xodimlari video tarqalgandan keyin bizni uyga kelgandan so'ng ota-onamni chaqirishdi. Bo'lgan voqeani aytib berishdi. Onamlarni mazalari bo'lmadi. Afsusdaman, pushaymonman, yomon ish ekanman. Nafaqat o'zim, boshqalarning hayotini xavfga solarkanman. Qilgan ishimdan pushaymonman. Xalqdan uzr so'rayman. So'nggi pushaymon o'zingga dushman deydi dono xalqimiz. Agar bu ikki erkatoy o'z vaqtida es-hushini yig'ib olmasa, pushaymonlikning zanjiri uzayib ketishi mumkin. Buni esa hali haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan farzandiga Malibu'ning kalitini berib qo'ygan ota-onalar chuqurroq o'ylab ko'rsalar yaxshi bo'lardi.